Azizlar, barchangizni kirib kelayotgan Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Navro'z bu yangilanish, mehr-oqibat va ezgulik bayramidir. Ushbu qutlug' kun har bir xonadonga quvonch, fayz va baraka olib kirsin. Yurtimizga tinchlik, xonadonlaringizga esa baxt va farovonlik tilayman. Bahor nafasi qalblaringizni iliqlikka to'ldirsin. Yangi kunlar sizlarga yangi imkoniyatlar, omad va yutuqlar olib kelsin. Har bir oilada kulgu, totuvlik va mehr doimo hukm sursin. Ota-onalarimiz doimo sog' salomat bo'lishsin. Navro'zning fayzli dasturxoni singari hayotingiz ham doimo to'kin sochin, rizqingiz mo'l-ko'l bo'lsin. Qalblaringizdan quvonch arimasin. Niyat qilgan barcha ezgu orzu istaklaringiz ushalishini tilab qolaman. Yana bir bor barchangizga Navro'z yangilanish bayrami muborak bo'lsin. Bahoriy kayfiyat, sog'lik, baxt va omad doimo hamrohingiz bo'lsin azizlar.